payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'ta sahovatli inson edilar agar biz sahovat haqida gapiradigan bo'lsak eslang tarixda rasulullohga boshqa bir davlatdan bir libos keltirildi kiyinadigan libos rasululloh kiydilar u kishining kiyimlari shu qadar g'aliz ediki hatto bo'yinlarida bu kiyim ishqalanavergandan iz paydo bo'lardi bu bizni kiyimlarni qarang yupqaligini rasululloh shu qadar qalin kiyim kiyganlarki o'sha şey, kiyim ishqalangandan tanada bilinardi bizga o'xshagan yozgi qishki xohlagan kiyim yo'q bir kiyim olib kelishdi hadya qilib rasululloh kiydilar qarasa nihoyatda yarashgan xuddi o'zlari uchun tikilgandek xuddi bir tikuvchi kelib uni razmer olib rasululloh salm tikkandek shunday tushdi rasululloh o'zlariga qaradilarda xursand bo'ldilar haligi libosni ko'rib o'tirgan sahobalardan biri ya rasululloh shu libosigizni menga bering dedilar dod deyishdi sahobalar bunaqa kiyim kiymagandilarku endi nega so'raysan shu kiyimni rasululloh nima dedilar boshqa narsa bera qolaydim shartni shartta ma deb berdilar sahobalar aytishdi nega bunday qilding ular aytdiki men bu kiyimni go'zal bo'lgani uchun so'raganim yo'q rasulullohni tanalari tekkani uchun men ham shu kiyimni kiyay dedim dedilar bu rasulullohga bo'lgan muhabbat edi rasululloh kiyimlarni berib ubordilar sahovat desangiz rasululloh hamma sahovat peshadan pesha peşe. bugun sahovat peshalari dunyosi ko'pligidan sahovat qilayotgandir qilgan sahovatidan ortib yana ortib qolayotgandir rasulullohda ortiqcha narsa yo'q edi mayli mana uni berib yuboray <laughs> yeydigan narsam borku <laughs> deydigan narsalari yo'q edi mayli shu kiyimni kiyib berib yuboray manda uch to'rtta ediku demadilar sahovatda hamma saxovat peshaga namuna bo'ladigan zotedilar